Assalomu alaykum, aziz birodarlar. Sizlardan iltimos, shu sog'lig'im uchun yordam beringlar. Qo'linglardan kelgancha. Birovdan so'rashni o'zi oson emas ekan. Shu bolalarimga qarab, uyli joyli bo'lishib olguncha bo'lsayam yashab turay deb nochor shu o'g'illarimni chaqirib, majbur yordam so'rashga majbur bo'ldim. Assalomu alaykum, hurmatli aziz vatandoshlarimiz, hurmatli hamshaharlarimiz. Inshaalloh, Xudo xohlasa, mana bir oy ham qolmadi. Tez kunlardan ro'za, Ramazonlar kelyapti. Savobga chanqoqma. Rajab oyida savobga ishlayman degan akalarimiz, vatandoshlarimiz, Xudo xohlasa, men bilaman, bizda shunday o'g'lonlar bor, qayerda haqqoniy mana savob istab izlab yurganlar bor. Mana savobni egasi bu yoq ekan. Opamiz, mana ko'ryapsizlar, mana apparatda yotibdi ekan. Yaqinda mana pullar to'plandi, mana jamg'arma qilib turib, doktor Islomga yotqizdik. Ammo kundan kunga og'irlashyapti. Opani jigari, sirroz печени bor ekan. Shunga qo'ldan kelgancha, akalar, toma toma ko'l bo'ldi. Kimdir qo'ldan kelgancha, misol uchun 100 so'm, 200 so'm demaymiz. 10 so'mmi, 20 so'mmi, ana shunaqa qilib, misol uchun 10 so'mdan 5 ta jo'ra tashlab qo'ysang 50 so'm. Bu ham hamma bir narsa bo'ladida. Inshaalloh ashi oxiratimizga zaxira bo'lsin, bir qasr bo'lsin jannatdan. Akalar, qo'ldan kelganicha opa, Xudo xohlasa, inshaalloh, men ishonaman. Bizni o'sha shahrimizda qo'lida bor, qayerda savob istab yurgan bolalar bor. Inshaalloh, Xudo xohlasa, mBankni yozib qo'yamiz, tagiga, описание ga mBankni aytib qo'yamiz. Qo'ldan kelgancha tashlashadi. Keyin nima bo'lyapti, opa, nima deyapti doktorlar? Doktor badaningizda suv bo'lib ketgan dedi. Ancha suv chiqarishdi. Suv chiqarilganda ham holim qurib qoldi. Gapirolmay, yurolmay qoldim suv chiqargan. Holda olib qo'yar ekan. Endi oldin сердечный astmam bor edi. Har 6 oyda лечение olib turib. Hozir endi 2 oyda, 3 oyda лечение olib turishim kerak ekan. Iloj hammasi pulga kelib taqalarkan. Akalar, mana hozircha qaranglar, qish kunida, hozir qish, sovuq, yashab turgan uy ham ijara ekanda. Uyni ijarani egasi ham ijara pul berolmaganda uyni bo'shatyapti ekanda. Shunga qo'ldan kelgancha, akalar, Xudo xohlasa, men bilaman, men ishonaman, hoji aka, hoji ukalarimiz bor, hoji akalarimiz bor. Akalar, savobda haqiqatdan mana ehsonni egasi, haqqoniy egasi. Agarda yo'q, o'zimiz o'z qo'limiz bilan kelib berib ketamiz, o'rnatib, sarg'asini qilib, telefon raqamlarini описание qilib qo'yamiz. Telefon qilib, kelib ko'rib ketinglar, aka. Xudo xohlasa, ishonaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.